Mega, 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 boom.uz. G, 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 Z. O'zbom Shokat. Bu vaziyatga haqiqat. Man hozir so'kmasdan keltirib yediraman. Bu bilan o'zbom so'kolmas ekan deb o'ylamagin san. Bu как-то oldingdan o'tish, o урод. Дальше больше dislashaman sen bo'ladi наоборот. Встречать qilib olgin, hop. Mana bunaqa bo'ladi odamga nimanidir keltirib berish. Mana sanga haqiqat. На, лови. Mana sanga naqorat, bu bor yo'q ikkita takt, mani repim haqiqat. Qilma endi harakat, слышу vaziyat, kecha bo'lib yuruvdilaring ko'p fanat. Bugun qilyapsan понтовать, а ну-ка sen молчать. Mana sanga naqorat, man gapiraman diqqat, mani repim haqiqat. Qilma endi harakat, o'zbom Shokat, встречай vaziyat. Birovning горшок ini kovlaguncha o'zingni ko'tingni art. Eng katta problema jasur aziyatda kelib mandan qiziqib qiziqadi через кого-то. Disechdan nima to'p san manga diss otyapsan, shu joyda yeb qo'yganingni manimcha o'zing ham bilmaysan. Yana nimamish maqsad, ko'tarilish yoki sinish? Aslida kimda bo'lyapti endi ko'tarilishga qiziqish? Mani replarim rep, bu hayotiy rep, beton yo'nalish. Asinish degan so'z faqat sallaga bo'lishi mumkin tanish. Tegmaganga tegding, mani братва mga против ketding do'san. Qani, qaysi joyda против ketdim, qachon keltirib berasan? Orqamizdan gapirilgan yo'q gaplarga chidolmagan sani boshingga problema tushsa, san umuman yasholmaysan. Короче, gapim oxirida gap tuzilmay tuzumga tupuryapsan. Kimligingni Toshkent biladi deb endi o'zing kim bo'lib chiqyapsan? San bilan birga bir turish man uchun masala emas. Bu gaplarimni внимательно analiz qilgin vas. Mana sanga naqorat, bu bor yo'q ikkita takt, mani repim haqiqat. Qilma endi harakat, слышу vaziyat, kecha bo'lib yuruvdilaring ko'p fanat. Bugun qilyapsan понтовать, а ну-ка sen молчать. Mana sanga naqorat, man gapiraman diqqat, mani repim haqiqat. Qilma endi harakat, o'zbom Shokat, встречай vaziyat. Birovning горшок ini kovlaguncha o'zingni ko'tingni art. Bu tokalar nomini sotish yo'q, okala okalik qilib qo'ygan joyi bor. O bee'tibor gapirayotgan gaplaringni o'ylab ko'rgan yana bir bor. Kimsan, futsan, qatdan chiqib qolding deyapsan. Lekin nima bo'lganda ham запомни, san mani qo'limda boshlagansan. Replaring говно, фуфло, подпольный дерьмо deyapsan. Нет, натуре boru san mani o'zingni karyerang bilan adashtirib qo'yyapsan. Sani birov majburlamagan, san o'zing походу paxta qo'yib kelding. Boki gap bo'lishi mumkin emas, statusda удар super dahshat. Yo'q demasangiz agar qilib ko'ramiz hammasiga harakat. Bu ayni haqiqat, yo'q unaqa bo'lmaganmi? Jasur aziyat, qilma hasad, mani eshityapti xalq, menga tabiatdan berilgan talant. Da, man o'sha o'zbom Shokat. Bu vaziyatga haqiqat, qilma hasad. Mani repim как aristokrat. Sanga maslahat, дальше bo'lib yuravergan fanat. Mana sanga naqorat, bu bor yo'q ikkita takt, mani repim haqiqat. Qilma endi harakat, слышу vaziyat, kecha bo'lib yuruvdilaring ko'p fanat. Bugun qilyapsan понтовать, а ну-ка sen молчать. Mana sanga naqorat, man gapiraman diqqat, mani repim haqiqat. Qilma endi harakat, o'zbom Shokat, встречай vaziyat. Birovning горшок ini kovlaguncha o'zingni ko'tingni art. Oxirgi to'rtta takt, bu degani sakkizta qator. Mana bu gapiradigan gaplarim o'z egasi bor. San desam o'ziga o'zi javob beradi deyapsan. Значит, hayotda san o'zingni so'zingga javob bera olmaysan. Gapirayotgan gaplaring бесфартовый, использованный so'zlar. Mana sanga ikkinchi takt, ikkinchi qatoridagi gaplar. Of, kubik, endi sanga dis shart emas. Keltirib berishimga qara endi, mana eshit, vas. San shuncha dis etib, смотри, sen aytolmagansan хоть один раз. Aslida bekinib piar ishlayapti endi кто из нас? Opala bo'l, sandan nimani so'rab olaman? Gaplaring bir ahvol. Turishing nima bo'lardi sani fanatligingni tan ol. Sanga 2011-yil may oyida otilgan dis, o Chris bir yil o'g'illab to'g'illab yozgan reping shumi? A o, ё-моё, shu чё через кого? San o'zingni aqling, o'zingni дух ing yo'q. Так что fanatligingni qilib yuravergin, xo'p. Okey, короче, eshitdingizmi, qanaqadir anavi trek chiqibdi, какой-то otalar so'zi. Да, gapirma, bir-birini topib olibdi-ku через mehr ko'zi. Короче, Короче. Короче, Короче. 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 Да ты подожди, братан. Короче, oxirgi payt ko'pchilik mani yediraman deb yeb qo'yyapti. Mani repim rep, mani butun O'zbekiston eshityapti. Даже sallani фанатка laring menga kompot bo'lib qolyapti. Лучше согласиться qillaring, а концовка uzbum yorib yuboryapti. G, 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 Z, Z, Z. Mega, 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 boom.uz.